Jim xonami? Faqat bilan kechadi chiqagan-ku. Mayli, хорошо. Oy, mana buyoqqa ana otildi raketnitsa. Kim boradi? Mana shu yoqqa. Men ketdim o'sha yoqqa. Bitta. Balla, kelinglar, nima qilyapsizlar? Ey, Mana bitta akimim bu. O'sha bilan ana ketyapman, men dropnitsa. Men boryapman aka sizni o'ligingizga. Chichqoqlar. Qani qaqqi? Yo'q, men mani chaqirmasang ko'tsin. Bebetim. Yo'q, mani chaqirmasang kelsan. Mani ko'lak qilinglar, Diyorbek. Man o'ylamaysan. Nima qilay ko'lak qilsa. Akam chiqdilar. Aka nima chiqdi? Shunday qolyapman men. Diyorbek, Hozir lut qilib ol akam. Vaqt bor hali. Hozir qig'illataman borganimni. Ha, aka, chiqasan tarafi? Bilmadim. Qo'l bilan qilma. Kim qo'yib olgan? Qani mani mashinam? Boryapman. Drop Borma, borma, Boraman. Ikkovimiz boramiz. Asta-asta o'g'il. 1 metr qolibdi. Voy oshidimi? Do'stimay. Har ikkala olib chiqinglar buyoqqa. Ya ikki nafas. Apa kelingda. Ey, chiqinglar. Tinchlikmi? Voy, Ey, voy. ey. Ey. Muhammad Amin. Voy. Voy, hozir tayoq deysan ikkoving. To'xtab tur, Diyorbek, mashinani. Man chaqirib. Aka hozir chaqiryapmiz, ketyapmiz. Voy. Qanaqa miltiqchi aka, qanaqa miltiqchi? Harom, avval yo'q. Hol. Necha metr bu? Yetib ketdi. Oldigacha boraylik, hech kim unaqa qilmasa kerak. Tur, birga ketamiz. Skolga ketamiz, shuni. Skol ketamizmi? Skolga bilsang agar analar tushar. Eng zo'r donatorlar. Ana Zenoslar, Richlar tushar. Qayerga ketyapsan, Diyorbek? Keling, siz shaq kelavering. Men ketganman, chiqib Bitta bittagina to'g'ri. Mana bu yoqqa. To'xta, menga mashinani, mashina anasi ruli menga ber. Mashina. Faqatgina moshin bo'lsa akamga bo'ldi. Forsaj ko'rsam, bilmayman, xonadonga ko'taymiz. Tur, akajon. Ko'rishib qolamiz. Aka, aka. Akam topdi. Akam? Akam. Akam qanday topdi? Uchinchi nima qildi? Kelasizmi aka, men ketyapman. To'xta, bitta joyga borib kelaylik, menga ber rulni. Yo'qoling. Kelsangiz keling. Mana shu xonadonga nima Siz qilyapsiz? qansiz? O'g'illarni qarang. Ketdi. Urushib qolamiz hozir. Xonadonga o'g'illar to'g'ri qil. Ya'ni Muhammad Amin. bila Muhammad Amin. Ayol. Yo bo'lmasa yo'qol, olim kimi? Ayolchi. Yo'q, tushunmadim. To'g'ri, shu uchun shaqqa bo'lish kerak. Nima? Bunaqa odam bo'lish kerak. Kaltchan. O desinoto. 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 Hammomga kirib olib yig'layaptim men. Между прочим, yig'lagan yo'q, kulgani yo'q. Ketdi, yuring. Ey, mana odam. Tez mashinaga min, tez. Min, min, min. Min, men ketyapman, min. Ey, desinoto. Ko'rding, qarab tur. Qarab tur. Desinoto. Bu ketyapti. Odam yo'q-ku. Mashina ko'rmayapsan? Moshin-ku faqat. Qani? Bu ketyapti, ko'ring. Gap qara. Moshin ko'ryapsan, sen moshin faqat. Shaytonga dars qo'yib berar. Dars berar. Ayollar ayol makridan. Ana mon. Hozir hamma narsaga yotib oladilar. Ayol, ayol. E? Ayolchi. Lutini ber Yorbek. Lutini ber. Moshin man baqqa boring. Man baqqada, короче. Moshin olam. Yo'q, moshin olingan. Qo'par oling. Yaqinga oling, javob beraman, hididan bilyapman. O'sha Ana shu yoqqa odam. Qayting, qayting. Yo'q, emas. A, ko'rdim-da. Daraxtcha orqasi bu turibdi ko'tbachcha. Вот бачья deydi. Bitta Diyorbek akamnikilarini boshqa Yig'la. Bitta gap aytaymi, Diyorbek? Mashina o'chyapti, boqaman. Nima o'chyapti? Mashina o'chyapti, boqaman. Xo'sh. Aslida o'chsa olamiz, yur. Man Baqqa nima yoqimli boring. yo'lim, men bu tomon yo'lim. Ko'tim yopishgan yopishib oldim. Yo'q, bular kimdir yomon o'ldirdi. Yo'q, Grozan taniysanmi? Qayerga ko'rishgansiz? Aka. Ey, boshib qolaydi, bosib qolaydi o'zi, mashina. Ana shu Groza shu yerdan ham chiroyliroq ekan. Aka, ana shu yoqqa bor endi. Lutlan qilamiz, ketamiz. To'xta, lut nima kerak? Bizga skul kerak, Yo'qjon. Bir safar. Skulga bormoqchimisiz? Ey, qanaqa odam? Billa taslim bo'ldi. Ko'tam bir bilan. Ey, odam ko'rmadingmi? A-a. Atmosfera. Atmosfera. U master. Birinchi o'rinda shu. Shuni chiqar birinchisi. Taslim. Ey, odam ko'rib qoldi. Ey, ana. Ana shunisi to'xtang. Ey! Tushunmay qoldik. Nima? Shayx, tushunmay qoldik. To'xtang, chaqiryapti. Shayx, Shayx. Yana bitta tashlaymiz. Kutasan, kutasan. Bir 30 plyus berdi menga. Like bosib chiqavering. Aka, siz chiqdingizmi o'yinga? Bosma birlashgan. Nima deyapsiz? Oy, ketdi aka sizlar uyga. Men 12da kezi bilan chiqaman. Chiqasizmi, chiqmaysizmi? Chiqayapman.